Bugatti'ga gilam yopishtirish. Qimmat mashinalarga yangi trend. Avvaliga bu hammaga kulgili tuyulgandi. Lekin hozir Bugatti, Lamborghini va Rolls-Royce egalari bu turk ayoliga yarim yil oldindan navbatga turishyapti. Eng qizig'i, uni na avtoservisi, reklamasi, hattoki jamoasi ham yo'q edi. Hammasi oddiy g'oyadan boshlangan. Odamlar esa boshida $1,000,000lik mashinalarni buzib qo'yadi deb ustidan kulishgan. Hatto bir Rolls-Royce egasi do'stini bu ishidan qaytarish uchun servisga birga kelgan. Keyin esa ishini ko'rib, o'zi ham navbatga yozilib ketgan. Bugungi kunda uning bitta proyekti kamida $15,000 dan boshlanadi. U oyiga qo'lida atigi bir nechta mashinani tayyorlaydi. Ayol superkarlarni maxsus yumshoq va yorqin material bilan to'liq qoplab chiqadi. Buning asosiy plusi, istalgan payt bir kunda yechib tashlash mumkin va tagida original zavod kraskasi o'z holicha qoladi. Oddiy bo'yoq esa ancha qimmatga tushadi va mashina haftalab servisda qoladi. Eng muhimi esa, boy mijozlarga endi oddiy xrom yoki karbon qiziq emas. Ular mashinasini uzoqdan ham ajralib turishini xohlashadi. Shu sabab bu noodatiy format trendga aylangan.